Uyga bitta baho beringlar do'stlar. Qanday bo'lgan, qanday ko'rinishda bo'lgan do'stlar. Qilmang gapiravering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yaxshimisizlar? Hammalar sog'omi yuribsizlarmi? Rahmat hammalaringizga, bizga yordam berayotganlaringiz uchun. Usta topish muammo bo'layapti. Usta bor, 30 mingdan qilamiz deyshyapti. 30 ming juda qimmat. Biz o'zi har doim 18 mingdan eng shu oshib ketsa 20 ming so'mdan shkatorka qildirganmiz. Juda ham issiq yondirib yuboryapti. Shunga qaramasdan usta akalarga rahmat. Shunaqa issiqda ham ishlashyapti. Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar. Aziz obunachilar, charchamayapsizlarmi? Sog'omonmisizlar? Sizlar bilan har doimgidek men Hasan Himmatovman do'stlar. Bugun sizlar bilan 11-qismga ham yetib keldik, xudo xolasa. 11-qismda nimalarni ko'ramiz? Videoni diqqat bilan tomosha qilsanglar, bugun juda ham ko'plab yangiliklar bo'ladi, xudo xolasa. Ustakalarimiz tepada ishlashyapti. Xudo xohlasa do'stlar, bugun videoni so'ngida polni uyda shifrlangan holda ko'ramiz. Juda ham uzoq kutilgan kun, xudo xolasa, bugun kelmoqda. Assalomu alaykum, xola, qandaysiz? Yaxshimisiz? Mazangizmi? Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Salomon keldingizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Hasanjon o'g'limning obunachilari, hammalaringiz yaxshimisizlar? Sog' salomatmisizlar? Hammalaringiz yaxshigina yuribsizlarmi? Ha, o'zi zo'rmisiz? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar? Bularda yaxshi. Yaxshi, Xudoga shukr. Mana nasib bo'lsa ozgina qoldi. Kechgacha urib tashlaymiz deyapti. Qolgan nasib bo'lsa shifrlarimizni. Shunday hamma obunachilar kutib turishibdi. Shu shifrlangan holda bir ko'ramiz, qanaqa bo'lar ekan deb. Bugun Xudo xolasa kechga bitadi videoni oxirida. Ko'rib olamiz qanday bitishini. Siz qandaysiz? Yaxshimisiz? Kulmang, gapiravering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yaxshimisizlar? Hammalar sog'omi yuribsizlarmi? Rahmat hammalaringizga, bizga yordam berayotganlaringiz uchun. Sog' bo'lingizlar hammalaringiz. Rahmat aka sizga. Do'stlar, ishlarimiz davom etyapti. 5-6 kishilar bor. Xolamizni jiyanlari kelishgan bugun hasharga. Bugun xudo xolasa ishlarimiz tezlashadi. Pulni bitgan holda ko'rsatib o'tamiz sizlarga do'stlar. Lekin hali hamon shkatulkachi usta akalarni topmadik. Ustalarning hech vaqti yo'q do'stlar. Birovdan so'rasak 10 kunlik ishim bor deydi, 1 haftalik ishim bor deydi, 20 kunlik ishim bor deydi. Ustalarning ishi hozir qaynagan paytda. Shuning uchun juda ham bir usta topish muammo bo'layapti. Usta bor, 30 mingdan qilamiz deyishyapti. 30 ming juda qimmat. Biz o'zi har doim 18 mingdan eng shu oshib ketsa 20 ming so'mdan shkatorka qildirganmiz hozirda. Ustalar bor ham juda qimmat aytishyapti. Shuning uchun shkatorka ishlarimiz haligacha qila olganimiz yo'q. Yana bir bor so'rayman shuning uchun. Kosondan agar obunachilarimiz bo'lsa, usta akalarimiz bo'lsa bizga aloqaga chiqinglar. Mana shu shkatulkasini ham boshlasak juda ham bir yaxshi ish bo'lardi. Nima dedingiz xola? Shunday qani edi, shunday bo'lsa edi. Mana bugun ham 2 marta, 3 marta telefon qildim, narxlarni ko'tarib aytishyapti, qimmat aytishadi. Bular salgina kelishtiring desa, qimmat aytvoryapti-da sizlar o'g'lim narxlarni. 30 ming deydi, 35 ming deyvorishyapti, shunday deb aytvoryapti. Telefon qildik, bir ikki joylardan ag'dandik, mana surishtirdik. Ha, chiqishib qolar. Ustalar ham endi hozir hammasi zaynat ekan. Talab kechagi ustalarga ham telefon qildim, ular telefonni nima ko'tarishmadi. Sizlarman bo'lib qolarman bugun shifrlarimiz bo'lib qolsa, nasib bo'lsa hakillab qolarmiz, xudo xohlasa. Rahmat shunchalik mana menga yaxshi tilaklar, yaxshi nima aytibsizlar. Man bugun kechagi qizim o'qib berdi. Juda xursand bo'ldim. Kattakon rahmat sizlarga.
Shunchalik bunday ayolga yordam qilyapsizlar. Sizlarga ham Alloh kuch-quvvat beraversin har doim. Rahmat sizga ham o'g'lim. Mana jiyanlarim kelishyapti bitta-bitta yordamga ham. Keling, keling aka, kelavering. Kelavering aka. Kelib yordam qilishamiz. Asharga kelishyapti-da jiyanlarimiz. Kelishyapti. Bugun yakunlaymiz deyishyapti-ki, yakunlab tashlardi. Mana sizlarga rahmat, Alloh planni ham buna qilsin. Siroj aka, bugun yakunlanadimi? Gap yo'q. Siroj akani qo'li tekkan ish bu. Juda ham bir mustahkam bo'ladi-da. Bugun yakunlanar ekan, xudo xolasa. Bugun shifr ishlari общий tugaydi, montajlar bo'lgan. Endi shikatorkani boshlashimiz kerak, do'stlar. Shikatorkani boshlashimiz kerak. Kun juda ham issiq, yondiryapti. Shunga qaramasdan ustakalarga rahmat. Shunaqa issiqda ham ishlashyapti. Ustakalarga ham oson emasligi. Issiq bo'lib ketdi bugun ham, juda issiq bo'ldi. Bir yarim soatgina dam oldi shular. Ertalab soat 6:30 turib, shu ishni boshlagani 5:30 surishtiruvdi. Shundan beri tak-tak, ozgina mazasi bo'lmadi, buni ham yo'q, dori pora ichib yana ishga tushib ketdi bu ham. Rahmat bunga ham, shunchalik qilyapti. Shunday do'stlar, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Xudo xohlasa, agar shikatorkachi ustakalarimiz topilguncha eshik derazani ham harakatini qilaverishimiz kerak. Shuning uchun qo'ldan kelgancha yordam berib tursanglar, xudo xohlasa. Bu yerda 3 eshik, 4 deraza bor, portichka bor. Qo'llab-quvvatlab tursanglar, o'shanga moddiy tomonlama mablag' yig'ilaversa ham qiynalib qolmaymiz keyinchalik. Qo'ldan kelgancha yordam qilib turamiz. Mana shu jannat uyiga kimki yordam qilsa, buni savobi juda ham katta bo'ladi, do'stlar. Uyimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Ko'rib turganingizdek. Shifrlangan sar chiroyli bo'lib ochilyapti uy. Albatta, mana chiroyli bo'lib boryapti. Qizim yig'lasdi. Aya qanday qilamiz deb. Mana Xudoga shukr, hammasi yaxshi kunlar kelib bo'lyapti. Mana shunda xalqimizga ham katta rahmat. Shunchalik yordam qildi mana. Beg'iga ham nasib bo'lsa, ha desak bo'lib qolamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa bo'lib qoladi, do'stlar. 10 kunlik, 15 kunlik ish qolyapti. Endi shikatorka ishlari boshlansa, eng asosiy ishlardan bittasi bu shikatorkada. Ichkari tashqari shikatorkasini qilsak, keyin eshik derazalarini qo'yardik. Patologlarni qilardik, xudo xohlasa. Shikatorkadan keyin bo'ladi baribir. Qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Ha, ustalar ham topilib qolar, ha. Ertandan topilib qolar ustalar ham. Qidiruvdamiz. Qidirish bilan bandmiz. Ustakalar, xolamiz ham har kuni u yoqdan bu yoqdan telefon qilib so'rayapti. Endi bu mahallaning odamlarini men tanimaymanda. Shuning uchun xolamiz, aka-ukalari shu telefon qilib ustalardan so'rashyapti. Ha, topilib qolar. Ustakalar ham. Layklarni bosamiz do'stlar. Kuzatishda davom etamiz. Uzoqda yurgan mehnatdan qochmagan bahodirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar onasin otasin diydorin qumsa yot yilda yorini so'zlarin eslab har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan
musofirlar. Qora ko'z bolasin dada deb yig'lar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Musofirlik yozilgan taqdirning ishi, hayot ming jumboqdir o'tmaydi tishi. Bag'riga bosgudek do'stu tanishin, bo'yini sog'ingan musofirlar, bo'yini sog'ingan musofirlar. Adolat aytar cho'ntagi to'lib, hammaga sovg'a salomlar olib, yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan. Yarışkında yandırır, suni boyunda durar, yarışkında yandırır. Ellerinden sıvıştan çankalımı kandırır, ellerinden sıvıştan çankalımı kandırır. Piyaladan sıvıştın, ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir, lebin digen yerinden. Piyaladan sıvıştın, ay güzelim yerinden. Piyala su içir, ledin digen yerinden. Suunu boyar aş eken, şu kız kalan kaş eken. Suunu boyar aş eken, şu kız kalan kaş eken. Sorasam vermeyecek yaman bağrı taş eken. Su sorasam vermeyecek yaman bağrı taş eken. Piyaladan su içtin ay güzelim yerinden. Bir piyala su içir ledin digen yerinden. Piyaladan su içtin ay güzelim yerinden. Kıyaslap hiç kalmadı kendisi. Meyvelere kıyaslap kalmadı hiç kendisi. Ey Allah'ım Hudayım'nı bir sevikli bendesi. Ey Allah'ım Hudayım'nı bir sevikli bendesi. Ayal könlü pakize, vafadardır o bize. Sizler varsız bu dünya, güzel görünür güzel. Ayal könlü pakize, vafadardır o bize. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize.
şirin her sözü. Edep ikramlı özü, baldan şirin her sözü. Azar dermen künlüne, gülüp dursun gül yüzü. Azar dermen künlüne, gülüp dursun gül yüzü. Hayal künlü pakize, vapadardır o güzel. Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel. Hayal künlü pakize, vapadardır o güzel. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize. Künlünde kalmaydı sıra erman. Bir çilmeyip gülseniz yüreğe bular derman. Kuvandık mı künlünde kalmaydı sıra erman. Hayal künlü pakize, vapadardır o güzel. Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel. Hayal künlü pakize, vapadardır o bize. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize. Evvel baştan Hudayım ben, devlet gerektir yigite. Yıkılganda süyenmek el medet gerektir yigite. Medet gerektir yigite. Va nihoyat do'stlar, shifrimizni oldi tomoni ham yopildi, yon tomoni qoldi. Bugun bo'ladi deb shuncha harakat qilish do'stlar, lekin tok o'chib qolib, shu shifrlarni qirqishda ozgina muammolar bo'ldi. Shuning uchun ozgina vaqt oldi. Xudo xolasa ertaga abidgacha bo'ladi. Mana sizlarga oldi ko'rinishi, yon tomoni, orqa tomoni yopildi. Uyga bitta baho beringlar do'stlar. Qanday bo'lgan, qanday ko'rinishda bo'lgan do'stlar? Juda chiroyli yopildi. Meni fikrim bu. Qo'shnilarni uyiga bilan solishtirganda juda chiroyli, qo'shnilarnikiday bo'lib, qo'shnilarnikidan hech qanaqa kami yo'q-da do'stlar. Juda ajoyib bo'lib yopilgan. Xudo xolasa ertaga abidgacha ishlarimiz tugaydi. Shuncha harakat qilishdi, lekin to'liq bo'lmadi. Tuman ertaga abidgacha bo'ladi. Svet ozgina bo'lib qoldi. Mana qirralariga svet kerak ekanda uchib qoldi-da. Bo'lmasa ki bo'ladi, mana tashlasa. Svet ko'p uchadigan bo'lib qoldi. Svet ko'p uchadigan bo'lyapti-da. Bugun ham uchoq svet uchdi. Ozroq kutib qolishdi-da. Tobiyog'ini qilguncha hakili svet chimonlar. Nasib bo'lsa ertaga xudo xohlasa bitkazib olamiz. Xudo xolasa ertaga abidgacha bitib qoladi do'stlar. Endi biz qaytamiz. Kun ham kech bo'ldi.
Saat 8'dan o'tdi, qorong'i tushdi. Mana uyda oldini svetlarni yoqib qo'ydik xolamiz. Endi yop-yorug' bo'lib turadi-da. Biz qaytamiz do'stlar. Videoga like'larni bosamiz, kommentariyaga chiroyli fikrlarni yozib qoldiramiz va yordamda bardavom bo'lamiz. Xudo xolasa, shu aytganimdek, eshik derazalarga endi harakat qilishimiz kerak. Xudo xolasa, ertaga yana bir-ikkita ustalar gaplashib ko'rdik. Ertalab kelishadi. Agar kelisha olsak, ertaga shkatovka ishlari ham boshlanadi, do'stlar. Kanalda yangi bo'lganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalar, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaysizlar. Ekran pastda qizil podpisatsiya tugmasi bor. Bitta bosib qo'ysalar, obuna bo'lasizlar. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysalar, sizlarga xabar kelib turadi, do'stlar. Gap yo'q, kecha aytganimdan keyin 230 ming kishi bo'ldik. Qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga kattakon rahmat. Xudo xolasa, 300 ming ham bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertangi videoda ko'rishamiz, to'g'rimi? Rahmat sizga, masalan, kattakon. Mana shu obunachilaringizga ham rahmat. Sizlar shunchalik meni qo'llab-quvvatlayapti. Umrlari uzoq bo'lsin. Har doim sizga yordamda qo'llarini cho'zib tursin. Hammalariga kattakon rahmat. Do'stlar, balki bugun bo'lib qolishi mumkin. Misol qaytayapmiz. Mana ustakalar narigi tomonga ham shifr chiqarishni boshlashdi. Ertaga bo'lib qolishi ham mumkin. Bugun kechga bo'lib qolishi ham mumkin, do'stlar. Ertalab kelsak, tayyor holda ko'rsatamiz uyda. Qanaqa bo'lgan? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishamiz. Suv chiqqan keyin, do'stlar. Suv chiqqan. Qum ana bo'lib qolgan ekanda, buni teskari motorni teskari qilib tagiga suv haydalar ekan, keyin qumlar sochilib yo'q bo'lib ketib, toza suv chiqargan, do'stlar. Shunaqa gaplar, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishamiz.